rasmda to'rtta to'g'ri to'rtburchak tort berilgan va ularni yonma yon joylashtirish orqali va ustma ust joylashtirish orqali katta to'g'ri to'rtburchak hosil qilingan va biz mana shu to'g'ri to'rtburchakning yuzasini topishimiz kerak birinchi to'g'ri to'rtburchakning tort eni va bo'yi x ga teng ekan demak bu kvadrat shaklida ekan ikkinchi to'g'ri to'rtburchagimizning tort masalan mana bu tarafini eni desak 3 ga, bo'yi x ga teng mana bu to'g'ri to'rtburchakning eni ga, bo'yi 2 ga teng va mana bu to'g'ri to'rtburchakning eni ga, bo'yi 2 ga teng umumiy holatda biz mana shu to'g'ri to'rtburchakning yuzasini qanday topishimiz mumkin umumiy mana bu enini topib olamiz bu to'g'ri to'rtburchakning eni nimaga teng bo'ladi eni x 3 ga teng bo'ladi va bo'yini topib olishimiz kerak bo'ladi bo'yi esa bo'yi esa x plyus ikkiga teng bo'ladi iks plyus ikki va enini mana buni eni deb yozyapmiz n ni bo'yiga ko'paytirish orqali biz yuzani topishimiz mumkin x eslatib o'taman mana bu yergacha bo'lgan masofa 3 esa mana bu yergacha bo'lgan masofa mana bu 3 mana bu x bu yerda ham x mana bu masofa 2 esa mana bu masofa ekan endi bizda ikkita ko'p hadning ko'paytmasi hosil bo'lib qoldi ikkita ko'p hadni bir biriga ko'paytirish uchun ularni hadma had ko'paytirib chiqishimiz kerak bo'ladi mana bu x ni -na olib nariga qavsning ichidagi har bir hadga ko'paytirishimiz kerak x ga va 2 ga. va mana bu yerdagi 3 ni olib turib x ga va 2 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi shu ko'paytmani yozamiz x ni x ga ko'paytirsak x ning kvadrati hosil bo'ladi x ni 2 ga ko'paytirsak 2x hosil bo'ladi ishorasi musbat chunki barchasida ishoralar musbat so'ngra 3 ni x ga ko'paytiramiz plyus uch ik va 2 ga ko'paytiramiz plus olti bu yerda o'xshash hadlar hosil bo'lib qoldi mana plyus ikki ik bilan 3 uch iklar bular o'xshash hadlar hisoblanadi va biz ularni bitta qilib 5 x ko'rinishida yozishimiz mumkin qolgani o'zi turaveradi demak x kvadrat plyus besh x plyus olti ekan biz hozir mana shu katta to'g'ri to'rtburchakning yuzasini mana bunday kvadrat uchxat ko'rinishida yozib chiqdik buni boshqachasiga ham amalga oshirishimiz mumkin edi ya'ni har bir shaklning yuzasini alohida topib olib so'ngra qo'shib yuborsak ham xuddi shu ma'no kelib chiqadi mana bu shaklning yuzasi ya'ni kvadratning yuzasi x kvadratga teng mana bunisi esa 3 ni x ga ko'paytirganimizga teng ya'ni 3x ga teng mana bu esa ikkini ga ko'paytirganimizga teng n enini bo'yiga ko'paytiryapmiz 2 x kopaytir va mana bu to'g'r to'rtburchakning yuzasi 6 ga teng 2 ni 3 ga ko'paytiryapmiz va mana shu hadlarni qo'shib chiqamiz x kvadrat mana yozilgan 3 x va 2x umumiy holatda mana 5x ni beradi va alohida 6 yozib qo'yilgan ozod son ko'rinishida